Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bugungi navbatdagi mollarimiz 28mi? 28 may. Xudo xohlasa, Olimboy fermerning xonadonidan sutli chashmali mollarni chiqarib beramiz. Eng asosiysi, yilda bir bola beradigan mol. Mollari o'kitcha onajonlardan beramiz. Ham mollarimiz российский mol beramiz bugun. Xudo xohlasa, gibrid bola, gibrid yilda bir bola beradi. Birinchi nomerli molimiz. Uchinchi bolasi o'kitcha 10 kunlik yana. Bu o'jakimiz ham mana shu etdan qochgan. Narx navolarına keladigan bo'lsak, qochirib o'tiribmiz 30 million aytib, 2 million qaytib beramiz. 28 millionga beramiz. 10 litr, 12 litr suti bor molni. Birinchi nomerli molimiz. Ikkinchi nomerli molimiz. Qach turajboy. Bolasi shved. Bolasi 4 oy tug'ilib o'tdi. Ichi 1 oy qochgan. Ikkinchi tug'ish ichinde bolasi, yanında esa 1. Xudo xohlasa, bu molimizga keladigan bo'lsak, ikkinchi bolasi bu. Ha? Ikkinchi bolasi mana, o'rtoqlar, uzrli. Yanında bolasi ikkinchi, qanında esa 3. Российский mol ana, bolasi shved 32 million edi, o'rtoqlar. 1 million qaytib beramiz, 31 millionga beramiz. O'chakini ko'ringlar, ana shved. Mana bolasini, o'rtoqlar, kimdir netadigan bo'lsa, 16 million hisoblab üzerimizga berib ketasizlar mana. Nima uchun bu tuxum netmaka netib qo'yibmiz mana. Enang o'kizchasi nishonli, ana peshonasida yuragi bor. Bor, ko'zat ber. Yurakni ko'zat. Enang. Qisqaroq aytaylik bularni. Ikkinchi nomerli molimiz. Uchinchi nomerli molimiz dalg'ir, uchinchi tug'ish sigir. Bugun bir kunlik o'jakining bolasi qachar. 27 million edi, 26 millionga beramiz. 10 litr suti bor molni. Ayrı o'jakni ham olib ber. Uchinchi nomerli molimiz, uchinchi tug'ish. Dalg'ir molimiz bu. Yine bunda birinchi tug'ish molimiz bor. Черный пестрый, чистый российский mol. Ana bolasi shved o'kizdan qochgan. Bu o'jakimiz ham bugun 2 kun bo'ladi. Narx navosina keladigan bo'lsak, 29 million edi, 27,5 millionga beramiz. Yana mollarimiz. Keyin Arnayda be. Yine bunda bir sigirimiz bor. Uchinchi bolasi onajim. 7-8 litr suti bor. Bunam bolasi shved. Qochib tur. 26 million edi, o'rtoqlar, 24 millionga beramiz. Nechanchi nomer bo'ldi? 4. 5 nomer ekan bu. 5 tane ana bola sigirimiz bor ana. Enang mollarimiz. Keyin yine bunda bir ikkinchi tug'ish bo'g'oz molimiz bor. Tug'gandan keyin 10 litr sutini pisantni beramiz. Черный пестрый zatdan salqildiriklarni ko'zatib ber. Inek salqildirikli чистый sementala qo'yilgan bu. Bani o'tik ko'zadi, Ajiboy. Molimiz 3-4 kuna tug'adi bu. Götür, aylantirib ber endi. Yelenini ko'rsinlar. Inek 3-4 kun vaqti qoldi. Hafta uzoqlasa 300 olsa hafta. Inek yuvoshliklari. Narx navosina keladigan bo'lsak, 26 million edi, 25,5 million etib beramiz ana molimizni. Buning ana toza xo'jaliklari 25 millionga beraman. 25 milliona. Keyin barn tarafindagi mollarimiz toza quroltoylar uchun 3 tug'ish российский molimiz 8 oylik bo'g'oz. 23 million edi, 21 millionga beramiz. Yine bunda birisi bor, чистый красный степ zatdan 25 million edi, 6 oylik bo'g'oz 22 millionga beramiz. Yine bunda birisi bor, eng so'ngida 3 tug'ish 6 oyda bo'lib 7 oyga qaragan. Xudo xohlasa, buni bomba etib beraman ana. 17 million edi. 16,5 millionga beraman. Ana mollarimizni ko'rib, raqamlarini aytaverasizlar aynan. Bo'ldi, bo'ldi. Shunday bir o'lchab ber, tamom. Al, mollarni sayoq eding, tamom.